Assalomu alaykum, hurmatli Baliqchiliklar kanali a'zolari. Bugun biz sizlar uchun shahrimizdagi yaxshi maoshli penoblok sexidagi bo'sh ish o'rinlariga taklif qilamiz. Ushbu penoblok seximizda siz ishlashingiz uchun barcha sharoit va texnikalar a'lo darajada tayyorlangan. Ushbu sohada ishlashni xohlovchilar uchun bu joyda qiladigan mehnatingiz uchun hisob-kitob ishlari. Ish haqqingiz xohlasangiz oylik, haftalik yoki kunlik. Siz xohlagan vaqtda to'lovlar amalga oshiriladi. Hamda uzoqdan keladiganlar uchun yotoq joy va issiq ovqatlar mavjud. Shu sohada ishlamoqchi bo'lganlar uchun manzil: Baliqchi shahar eski markaz hududi, Uz Gaz Oil zapravkasi yonida. Murojaat uchun quyidagi raqamlarga qo'ng'iroq qiling.